Rahmatullohi va barakatuh. Hammamizlar sport bilan 100 kun nomli challenge'imizni bugun 76-kunidamiz. Usmonlilar davrida hovlilarning eshiklariga ikki turdagi qo'ng'iroqchalar osib qo'yiladi. Birinchisi katta, ikkinchisi kichkina bo'lardi. Buni sababi agarda kichik qo'ng'iroq qoqilsa, tashqarida ayol kishi turgani ma'lum bo'lar hamda ularni kutib olish uchun xonadonning ayoli ularni peshvoziga chiqardi. Agarda kattasi ishga tushsa, tashqarida erkak kishi turgani tushunilardi hamda tabiiyki javob berish uchun, ularni kutib olish uchun erkak kishi chiqaradi. Hassasi bor xonadonlarga qizil gul bog'lami osib qo'yiladi, ya'ni hovlilar eshiklariga. Shu sababli bu yerdan o'tayotgan o'tkinchi insonlar, savdogarlar hamda boshqa turdagi insonlar bu yerda bemor borligini ishorasini bilishardi hamda u yerdan shovqin qilmasdan o'tishardi. Bular buyuk ummat bo'lgan kunlarimiz xotiralaridir. Mubashshir Ahmadning Olim, Odam va Olam kitobidan. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.